Salom alaykum. Meni ko'rinmaydigan do'stlarim, tinchmisizlar? Aziz Beyxon, yaxshi keldingizmi? Rahmat aka, sog'ingiz yaxshimi aka? Tinchmisiz? Xudoga shukr. Hayit ayyomlarda ketin. Mana yangilik darvozalarimiz chiqazishdi. Xudo xohlagan bo'lsa bir musofirda yurgan do'stlarimizga, katta kichiklarga, aka-ukalarimizga, hammalarga tinchlik, salomatlik tilaymiz. Tinjonlar sog' bo'lsin. Hammalari mana berishayotgan zakazlarni chiqazib yuboryapmiz. Ko'rish nimasi bo'laveradi. Xudo xohlasa aka, zakazlarimiz bu safar ham ko'p aka. Albatta. Qo'l ishi juda chiroyli. Qayerga ketyapti aka bu? Samarqand. Samarqand. Samarqand aktiv. Xudo xohlagan bo'lsa, hozir uray desam ish ochilib qo'ydi. Mana 2 qavatli, orasi 2 qavatli shunkali. Bexijolat. Kvadrat metr o'sha listlar 1.8 bo'ladi. Mana 2-chi qavat chutur list qaflanadi. Oldin mana yopishgan bo'lardi. Hozir buni ko'tarib, orasi 2 kilovatni qo'shunka qilgan. Aka, zamon talabi darvoza ham shunaqa chiroyli bo'lishi to'g'risi odamdan anaqasi kelmaydi. Chunki bunaqa vitni boshqani mashinada, boshqada ko'p ko'z urgangan, lekin darvozada ham o'zi ko'rgan odam bittada ko'zi quvnaydigan holatda. Kim nima dedi? Aka, bu Matviymi bu? Matviy qilib urilgan. Matviy 3 qavatmi? 2 qavat. 2 qavat. Plus shunka, plus yana ustida mana Grematex. Hamma narsa o'sha. Chiritmaydi, zanglatmaydi. Kraska sochish oldidan gruntovkalar. Обязательно tagiga gruntovka sochib sochganmiz. Behijolat. O'sha materiallar tozasi, kesak yondorlar, shivallar ishlash kerak bo'lgan yaxshi materiallar ishlagan. 1 kvadrat metr 1 million 400 ming so'mdan O'zbekistonga aytilgan joyga borib 1 million 400 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Mana bu nalichligini eng kichik 30 santimetrga qilinadi. 40-45 yillik holat qarab ketaveradi. Tushunarli. Mana bu yerlarni ham o'sha moslab joyiga qilib beriladi. O'ta chiroyli chiqibdi aka. Baribir kelishib qolganda borib joylarni o'lchanadi. O'lchab xonadonga yarashadigan tavsiya qilib qilib beramiz. Xudo xohlagan bo'lsa, berilgan zakazda aytarli hammasi tayyor. Hayitdagi olgan razmirlarimizga uje materiallarni zakotovka qilib boshlashga tayyor qilib qo'yganmiz. Hamma narsalar tayyor. Aka, aynan mana shuni deylik, zakaz qilinganiga bir 15-20 kun bo'ldi. 20 kun yo'q. 20 kun atrofida. Hayitdan oldin olingan darvoza. O'rtada hayit baribir 4-5 kun ishlandi. 1 hafta pashta dam bo'lib, yana ham ozgina ishni sotib. Samarqandli akamizga qulluq bo'lsa, xudo xolasa yaqin kunda uyingizga borib o'rnaydi. O'ta chiroyli. Toshkentli akalarimiz aktiv. Aha. Xudo xolagan bo'lsa Toshkentga. Skromniy fasollardan aka. O'sha o'zimizni high-tech forma. High-tech. Ko'n 2 qavat, orasi 2 kilovatni shunka, mana. Urganimda ham xotirjam xulosa chiqish osonda. Kvadrat metr 1 million 400 ming so'm jarayon. Qavatli orasi 2 qavatli. Bu fasonni chiqqaniga hech qancha bo'lmadi. O'ta yangilik. Ha, lekin tez ko'tarildi, juda ko'p zakaz bo'ldi. Asosiy zakazlar hozir shunga aylanib ketdi. Shundan bo'lyapti. Yaxshilik tomoni skrovniyda, bachkanasi yo'q. Bachkanasi yo'q. Masalan, asosiysi baquvat. Ha, oldingi nimada manunga alkafonni galtiroqdan qo'ygan deb. Hozir bu klient talab o'qdan bo'ldi. Endi har yili bitta ikkitadan yangilik kirib, 5-10 ta yangilik qilinyapti-yu, ustalar ham yangilik bo'lsa mazaq qilishlaydi aka. Qanishni, qanishni. Kunda bitta ishni qilaversam zerikadi. Zerikishdan ham ko'ra qancha chiroyli narsa qo'yib bersa, intilinsa ish yurishi ham oson bo'ladi. Raqobatga dosh berasiz-da. To'g'ri. Buni o'sha o'zi. Narigisi aka, yaltiroq emas ekan, bunisi yaltiroq. Bu oq qo'yilgan, bunga yaltiroq qo'yilgan. O'sha bu ham 2 qavat, 2 kilovatni shunka. Hali bitgan yo'q bu. Bu bitgan. Mana trubalarni qo'yilmagan, zamosini qo'yilmagan. Xohlasangiz ayni shu joyiga nikeldan, xohlasangiz mana bundan qo'yib beradi. Qo'yiladi. Mana. Bu endi ishi ichida bo'lsa, buni ishi addenni bo'lgan. Aha. Aka, kvadrat ikkalasi bir xil narxi. Kvadrat 1 million 400 ming so'm. 1 million 400 ming so'mdan. Demak, ajratib olamiz. Bu ham birinchida ko'rganimiz ham narxi bir xil ekan. Lekin haliga narx bir xil bo'lganda fason ikki xil o'ta boshlaydi. Yo'q, deyishligimiz mana mashinadan kelib chiqadi. Tushunarli. Masalan, kimdir haliga razmirim kichikroq bo'lsa degan savollar bo'ladi-da mana. Bexijolat o'shan qarab chiqsa bo'laveradi. Tushunarli. Bunimiz kichikroq razmeri. Kichikroq razmir. Buni addenni ishiga ham bor. Aha. O'ta ko'p, bu yoqlarda ham ko'rsatamiz, bu yoqlarda ham ko'p. Mana. Mana urganda ham o'zi qisqitsa bo'ladi-da, mana ko'ryapsizmi? Tonni shumkali bo'lgan. Aha. Mana bu yerga endi shumka qo'yilmaydi, lekin 1.8 list ustiga 1.8 list qo'yilgan. Tonni 2 qavatli bo'lgan. Chunki mana bu yerlarda 2 kilovatni shumkali bo'ladi, bu tomonda unaqa narsa emas. Oma ishlash kerak bo'lgan toza materiallar, klient talab qilsa, mana bexijolat mana, mana yonidan ham ko'rsatsangiz 1.8 toza. Ikkari boshqa qilib bugi bo'lmaydi. Kesaksini xohlasa, sharnirni tashqariga qo'yamiz, xohlasa ichkariga qo'yamiz. Muammo emas. Tushunarli. Mana yana bitta Toshkentli akamizga
Hoş geldiniz. Bu yam, ota skroni narsa. Aka bunu o'tgan videolarda chiqarganmiz mı? Yo'q ha. Chiqazmagan. Chunki bu narsa bunda vid beryapti-da aka bir-biriga bog'lanib ketgan. Narsa klient talabi bizda qaysi biri zamoyda agar ko'rinmasa-ki, qaysi bir joydan kirishligini uncha-munchadan farqlamaydi-da aka. Endi hali har syomkada gapiraman-u, o'zlarida rasm bo'lsa tashlashsa maslahatlashib ish qilaveramiz deb. Klient talab mana mashindan bo'ldi, biz qilib beramiz. Libboy formada qilib beramiz. Xudo xolagan bo'lsa, nimada muammo yo'q. Bu indi ozgina nimaligi uchun. Aka qalinligi qanaqa buni? 8 2 qavat shumka 1 million 300 so'mlik jarayon. Kesak yondorlari shivalliq ishlash kerak bo'lgan yaxshi materiallar. Mana bu ham ayshini xiyol bo'lachisi. Bu ham o'sha 1 million 300 so'mlik jarayon. Aha. Bu yoqda kachela, ularga addeni to'xtalar. To'xtalamiz. Ha, buni ham qo'shib ketaylik aka tepada mana naveslarimizni. Kazir ola, shaqqa naves. Buni ham xohlagan razmeringizga chiqarib, kichina katta qilib berilaveradi, buni ham kelishiladi. Voh, qayerga aka bu? Samarqand. Bunga ham bitta to'xtalaylik aka. Albatta, bu darvozamiz 3 yil oldin mana shu akamlar 3 yil o'shig'dan biri ko'rib yurar ekanlar. Ha, darvozaga uyga darvoza qo'ymoqchi bo'lgan. Nasib qilsa qo'ydiraman deb nima qilib niyat qilib yurgan ekanlar, tenjonlar sog' bo'lsin. Vaqt soat endi bo'lgan ekanda aka. Mana borib o'ynaydi. Nasib qilsa mana shu kichik ko'chada 3 qavatli bo'lgan, o'sha 6 kilovatda shunga ishlash kerak bo'lgan hamma toza materiallar. Kvadrat metri buni o'sha odatdagidan 200 dollar. Dollarga gaplashdilar-da? 1 kvadrat 200 dollardan borib o'ynaydi. O'shanga yarasha material ishlaydi, o'shanga yarasha ish bo'ladi. Xudo xolagan bo'lsa, 3 qavatli, mana bu yerda 2 qavatli joylari bor. Ama material eng oliysi ishlaydi. Yaxshi narsa ishlatiladi. Bugungi syomkamizda aytib qo'yamiz. Hozirgi 1-2 oy 3 oydan beri narxi o'zgarak yo'q aka. Yo'q. Xudo xolagan bo'lsa 8-iyul sanasida syomka qilinyapti, xudo xolasa. Bizni 1 yildan keyin, 6 oydan keyin ko'ryapti turganlar. Behijolat. Telefon qilinaveradi, vaziyatga qarab aka, tushgan bo'lsa tushgan narxida, oshgan bo'lsa oshgan narxida kelsin. O'sha kunni gapini gapiramiz. Masalan, ogohlantirib berib kelinadi-yu. Tushgan bo'lsa tushirilgan ko'tarilgan. Bitta ikkita oldindan aytiladi aka. Bu endi darvozamiz o'sha skrovni forma, shtampovni. Oma bu o'zi 2 qavatli 6 kilovatli bo'lgan. Ha. Mana urbanda ham siqsangiz bo'lar edi-da, buni qo'lim ham og'rib ketdi. Bu hozir bu yerda ko'rganlarimiz hammasi endi qo'l ishi deyiladi. Hammasi ham qo'lda qilinadi, faqat bu bosma go'l shtampovni 2 qavatligi. Bu yengilroq budjetli variantda. Kvadrat metr 900 ming so'm jarayon. Lisinaqa necha dedik? 1-3. 1-3. Qovurg'alar 6 ga 4, kesaklar 2 ta yo'ni tagi 10 shvallar bo'ladi. Tushunarli. Mana bu vibra degan narsam orqa oldiga aylanadi. Orqada ham, oldida ham bor. 1 kvadrat metr 900 ming so'mdan bor o'ynaydi. Agar shuni banga bir qavatli qilib qilib bering deyiladigan bo'lsa, hozir bir qavatlini ham ko'rsataman. Unda 670 ming so'mdan bor o'ynaydi. Tushunarli. Klient xohishiga qarab ish qilamiz. Mana hamma darvozalarimiz tayyor deyishimizga maqsad. Mana upovkalar bo'layotibdi. Hozir upovkani boshlaymiz. Bu yoqda aka. Bo'lganlari, tayyor bo'layotganlari mana. Bular ham o'sha 570 minglik aka? Yo, 670 ming. 670 ming deganmi? 670 ming. O'sha kesaklar, yondorlar, shivallar orqa oldi vibrali, o'sha listda 1-3li bo'lgan mana. Muvozanatdan tashqari holatda turgani uchun ovoz chiqyapti. Behijolat. Ham gabarit ham katta bunda. Mana. Ana shu darvozani kraskasini boshqa ko'rilgan mana. Ko'ryapsizmi? Behijolat, ishga, sifatga ko'ngil xotirjam bo'lsin. Mana darvozalarning o'sha kesaklari, mana tayyor bo'lganlari, chiqazib o'sha. Bu yoqda ham mana uji tayyorlanyapti. Ha. Bu tomonda mana kraskaga olinganlari. Mana endi hozirda 2 qavatligini ko'rsatgandan ana shu darvozani mana 1 qavatli jarayoni. Shuni orqa tomondan ham ko'rsatib beraylikda. Mana orqa oldi vibrali deganimiz. Oma darvoza chang bo'layotibdi mana, chang. Behijolat mana. Kvadrat metri 670 ming so'mlik jarayon. Keyingi videomizga tayyorlanyapti aka. Mana bu so'rilarimiz, o'sha Samarqandli bitta akamlarni 2.5 ga 3.5 so'rilari, ya'ni darvozalar. Darvozalarning ozgina ish qolgan, shuning uchun tashlamadim. Mana darvozalarni o'sha nimasini qo'ymaganim uchun kesaklar mana. Hammasini tayyor. Bu yoqda kachelalar. Kachelalarimiz. So'rilarimiz. So'rilar aka 2.5 necha bu? 2.5 ga 3. 2.5 ga 3. Oldi yopig'i. Ha. Bu endi oldi yopiq bo'lgan.
Masalan, oldingilarda 5 million so'm chiqqan, 2.5 ga 3. Mana bular yo'qligi bo'lib, ozgina qo'shimcha bo'lgani uchun 5.5 million so'm. Ha, mana bulisi bu plus poli ham qo'shib beriladi, keyin dastakka ham qilib beriladi, aka. Bor, taxtalari bor. Mana oshiq mashg'ulotlarni ham ko'rsatib qo'ying. Tonni yig'ishtiriladi. Hamma narsa, mana o'rtaga mana stokerini qo'yib qo'yilgan. Taxta qo'ygandan keyin ertangi kundaligi bukuli-bukuli yo'qib ketmasligi uchun. Mana yana o'sha darvozalarimiz syomkadagi kesaklari. Mana o'sha 2.5 ga 3 5 million so'mlik jarayon. Mana kalavot kachelalarimiz 3 million so'm, 3.5 million so'm chiqazilgan. Bemalol xohlaganlardan qilib beraylik. Bu so'rilar, kachelalar 2-3 kunda ham yetkazib berilaveradi, aka. Albatta, albatta. Tayyorlardan bor deysiz, tayyorlan chiqazib yuboramiz. Tanlab bersiz, tanlab beramiz. Rangini oq, qizil qanaqa deysiz, o'shani qarab urib beramiz. Aka, manzilni so'rab, tepasida ko'rib, kelib zakaz beraman deganlarga manzil to'liqroq. Namangan shahar Do'stlik bozori, Sulim oshxonaning tepasi. HTP 8 deydi bu yer. Bizga o'sha yo'lga chiqqanda nima qilsalar, lokatsiya ham tashab beraveramiz. Bo'lmasa Do'stlik bozoriga kelsalar, o'zimiz mashinada olib kiramiz. Tushunarli. Bu hamma darvozalarni borib o'lchab kelishi, o'rnatishi. O'rnatishda o'sha pulni ichiga boramiz, joylarni o'lchab, yozdi, chizdi qilib zakolat olamiz. Beriladigan pul darvozaning materialiga yordam. Nechta pul berilsa, tanidan sinamak bo'ladi. Nima savol, nima gap so'z bo'lsa, o'zimizga aloqa chiqsa, birga-birga maslahatlashib ish qilaveramiz. Mana shu ekrandagi uchala telefon nomerlar bemalol bog'lanasizlar. Uchala aka-ukalar nomerini qo'yib qo'yamiz. Abdulvohid, Jobirxon aka. O'zlarida bitta yarimta fason bo'lsa, qanaqa darvozami, nimaki kerak bo'ladigan bo'lsa, rasmini tashlasa, o'shandan ham qilib qilib beraveramiz. Tushunarli. Maslahatlashadigan holatda bo'ladi hammasi. Tushunarli. 10 kun, 15 kun, 1 oy shu atrofida qisqasi zakaz qilsangiz, siz zakaz qilgan darvozaning fasoniga qarab to'g'risi chiroyli yetkazib beriladi aka. Xudo xolasa nasib. Ko'ngillar do'stlarimizga sog'lik, omonlik, baxt, omad, o'ylagan maqsadlariga yetib, sog'omon ota-onalarini, bola-chaqalarini bag'riga qaytib olishlarini tilaymiz. Aka, sizga ham kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Omad, sog' bo'linglar.